بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بشريات içinden özüge habib etip tanlagan Alloh taolaga hamd sanolar bo'lsin ummatlari uchun mahbub va mushfiq Muhammad Mustafa'ga durud va salavatlar bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taologa shukrki, bizlarni o'zining eng afzal dini, islom dinida yaratib, musulmon qildi. Bizlarga eng afzal kitob, Qur'oni Karimni nozil qilib, ahli Qur'on qildi. Bizlarni nabiylarning eng afzali Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ummat qilib, ahli iymon qildi. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, Hilol nashr nashriyot matbaasi Islom uz portali butun O'zbekiston xalqini, butun dunyo musulmonlarini, bu dunyoda hidoyatchimiz, oxiratda shafoatchimiz Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan oy bilan, Rabiul avval oyi bilan muborakbod etadi. Xalqimizning faxri, barchamizning ustozimiz Allomai zamon ushbu nashriyot matbaa majmuasining asoschisi, ushbu ziyo ma'rifat maskanining asoschisi fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab bergan go'zal an'anani davom ettirish niyatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga itoat qilib, u zotning muborak sunnatlariga ergashib, Robbimizga qurbat hosil qilish niyatida u zotga ko'proq durud va salovat aytib, u zotga sadoqat, muhabbat izhor qilish niyatida bu yilgi Rabiul avval oyini ham qalbimiz, hayotimiz siz ila ya Rasululloh degan shior ostida munosib kutib olishni, bu oyda qator ilmiy ma'rifiy tadbirlar o'tkazishni reja qilganmiz. Ushbu tadbirlarning birinchisiga bugungi ilmiy ma'rifiy mavlid marosimimizga xush kelibsiz. Alloh taolo qadamlaringizga hasanatlar yozsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amallar niyatga bog'liqdir deganlar. Shuning uchun bu xayrli ishlarni boshlashdan oldin avvalo yaxshi niyat qildik. Mavlud marosimini o'tkazishdan maqsadimiz ustozimiz shayx hazratlari o'rgatib ketganlaridek Alloh taolaning roziligini topish, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rganish va o'rgatishdan iborat. Mavlud tadbirini o'tkazish, bu marosimlarni tashkil qilishning asosiy sababi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimiz bo'lishi kerak. U zotni yaxshi ko'rsakgina u zotning siyratlarini o'rganamiz, hayotimizda u zotga ergashamiz. Shu yerda savol tug'iladiki, u zotning siyratlarini kimdan o'rganamiz? Albatta, ustozlarimizdan, ulamolarimizdan o'rganamiz. Bu borada Alloh taolo bizga juda katta imtiyoz bergan. Biz deganimiz ushbu nashriyot mehnat jamoasi ham, hozir o'tirgansiz aziz mehmonlar va umuman butun o'zbek xalqini ham nazarda tutish mumkin. Chunki bu imtiyoz shundan iboratki, Alloh taolo bizni Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni tanitadigan, u zotning siyratlarini o'rgatadigan ulug' olimga zamondosh qildi, yurtdosh qildi, hamsuhbat qildi va hali qudrat xizmatlarida dastyor qildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishni, u zotga ergashishni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlaridan o'rgandik. Ustozimiz o'z ustozlaridan o'rganganlar, u zotning ustozlari yana o'z ustozlaridan o'rgangan va bu munavvar silsila shu tarzda buyuk allomalarimizga, tabi'a tobiinlar, so'ng tobiinlar va sahobai ikromlarga borib ulanadi. Demak, biz Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishni o'sha buyuk zotlardan, asr-i saodatda yashagan dunyodagi eng baxtiyor zotlardan o'rganamiz. Bugungi ma'ruzamiz ana shu haqda. O'tgan yilgi Mavlud oyida muqtadolar sayyidi degan shior ostida bir qator tadbirlar qilganmiz. Ushbu tadbirlarda e'tiboringizga havola qilingan ma'ruzalar jamlanib bir to'plam shakliga keltirilmoqda. Bugungi ma'ruzamiz ushbu to'plamga kiritilgan maqolalardan biri asosida tayyorlangan. Maqolamizning muallifi hazratimizning farzandlari Odinaxon Muhammad Yusuf. Maqolaning to'liq matni bilan Muqtadolar sayyidi to'plami chop etilganda inshaalloh tanishamiz.
Hozir ushbu maqoladan qisqacha muxtasar shaklini e'tiboringizga havola qilamiz. Har bir mo'min musulmon Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'radi. Biroq u zotga bo'lgan haqiqiy muhabbatni avvalo u zotning sahobalaridan, ahli baytlaridan, tobiin va tabaa tobiinlardan o'rganamiz. Sahobalar har gaplarida ota-onam sizga fido bo'lsin yo Rasululloh deb nido qilishgan va bu nidoga so'zda ham, amalda ham rioya qilgan zotlardir. Bu baxtiyor zotlarning eng ulug'i Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. U zot shunday hikoya qiladilar. Makkadan Madinaga hijrat qilib yo'lga tushdik. Jazirama issiq, nihoyatda chanqaganman. Suv qo'shilgan sutni olib kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga uzatdim. Iching yo Rasululloh dedim. U zot sutni ichgan edilar, mening chanqog'im bosildi, deyaptilar. Ana muhabbat. Abu Bakr radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan safarga birga chiqqanlar, birga o'sha jaziramada yurganlar, birga chanqaganlar, birga charchaganlar, lekin o'zi har qancha tashna bo'lsa ham suvni avval Rasulullohga uzatganlar. Rasululloh o'sha suvni ichganlarida hali bir qultum suv ichmagan Abu Bakr radhiyallohu anhu chanqog'i bosilgan. Makka fath bo'ldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Makka mukarramaga kirib keldilar. Shu kuni odamlar guruh-guruh bo'lib islomga kirdi. Ammo Abu Bakr radhiyallohu anhu otasi ko'zi ojiz keksa Abu Qofa hali musulmon bo'lmagan edi. O'sha kuni iymon keltirdi. Abu Bakr radhiyallohu anhu bu xursandchilikni tezroq yetkazish otasini uzotga bay'at qildirish uchun Rasulullohning huzurlariga olib keldi. Rasululloh tavozi bilan u qariyani uyda urintirib olib kelibsiz, uyda turib tursalar o'zimiz borardik dedilar. Abu Bakr Siddiq, yo'q, bizning kelishimiz to'g'ri bo'ladi Allohning rasuli dedi. Abu Quhofa Rasulullohning huzurlarida kalimai shahodatni aytib musulmon bo'ldi. Abu Bakr radhiyallohu anhu yig'lab yubordilar. Odamlar, otang musulmon bo'ldi, do'zoxdan qutuldi, xursand bo'lish o'rniga nega yig'laysan dedi, deyishdi. Ammo Abu Bakrning ko'z yoshlari quvonch yoshlari emas, armon yoshlari edi. U zot otamning musulmon bo'lishi bayat qilishidan ko'ra Abu Tolib musulmon bo'lsa, bayat qilsa shunga ko'proq quvongan bo'lardim dedilar. Nima uchun? Chunki Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunga ko'proq quvongan bo'lardilar dedi. O'z xursandchiligidan Rasulullohning xursandchiligini afzal ko'rgan. O'zining manfaatidan u zotning manfaatini ustun ko'rgan. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam amakalar Abu Tolibning tarbiyasida ulg'aygan edilar. Uni o'z otalaridek suyardilar. Vafot etgan yilini mahzunlik yili deb atagandilar. Abu Tolibning musulmon bo'lishini juda-juda istagan edilar, uzoq kutgan edilar. Alloh taolo Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan rozi bo'lsin, barchamizning qalbimizga u zotga nasib qilgan muhabbatni solsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Shundan keyin Bilol radhiyallohu anhu azon aytmay qo'ydi. Chunki azondagi Muhammadur Rasululloh degan kalimaga kelganda yig'lab o'zini tutolmay qolardi. U nafaqat azon aytmay qo'ydi, umuman Madinada ham tura olmay qoldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan ruxsat olib Shom yurtlariga chiqib ketdi. Oradan 2 yil o'tib, bir kecha tushida Nabiy sallallohu alayhi va sallamni ko'rdi. U zot tushda Bilolga, "Bu qanday jafo, kelib bizni ziyorat qilmaysanmi?" debdilar. Bilol radhiyallohu anhu yig'lab uyg'ondi. Darhol otlanib Madina tomon yo'l oldi. Muborak shaharga yig'lab kirib bordi. U yerdagi har bir narsa u kishiga Rasulullohni eslatardi. Bilolni ko'rib qolgan hamma xursand bo'ldi. Uni azonini hamma sog'ingan edi, ammo u azon ayta olmadi. Xalifa iltimos qilsa ham ko'nmadi. Ammo Imom Hasan bilan Imom Husayn radhiyallohu anhu iltimos qilganda rad qila olmadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga 10 yil muazzinlik qilgan Bilolning ovozi yana Masjid Nabaviy uzra yangradi.
Madina ahliga go'yo Nabiy sallallohu alayhi va sallam qaytib kelgandek tuyulib ketdi. Yosh u qari, erkak u ayol azon eshitilgan tarafga qarab yugurdi. Butun Madina yig'ladi. Madina hech qachon bu kundagichalik lazaraga tushmagan edi. Lekin baribir ashhadu anna Muhammadur Rasululloh kalimasiga kelganda Bilol radhiyallohu anhu bo'g'ziga nimadir tiqilib, azonni davom ettira olmay qoldi. Bilol radhiyallohu anhu ga o'lim payti kelganda ahli ayollari yig'lashdi. Shunda u kishi yig'lamanglar, chunki men ertaga mahbubim bilan ko'rishaman inshaalloh dedilar. Mahbubga yetishish ishtiyoqida o'lim kelgandan shodlanish muhabbatning eng yuqori cho'qqisidir. Alloh taolo Bilol radhiyallohu anhudan rozi bo'lsin, barchamizning qalbimizga uzotga nasib qilgan muhabbatni solsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan, tanigan, bilgan sahobalar uzotni ana shunday sevishardi. Bu namunalar dengizdan bir tomchi xolos. Hasan Basri radhiyallohu rahmatullohi alayh doim Rasulullohni xutba aytgandagi suyanib turadigan xurmo ustunini voqeasini eslab yig'lardilar. Tirik odamku, tirik jonsiz yog'och, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam suyanib turib minbar aytgan yog'och, xutba aytgan yog'och uzot minbarga chiqqanlarida yig'lagan. Rasululloh qaytib tushib yog'ochning yoniga kelib uni silab, mana shu yerda dafn qilinib men bilan birga jannatda birga bo'lishga rozi bo'lmaysanmi deganlarida yog'och yig'idan to'xtagan. Hasan Basri rahmatullohi alayh: "Ey Allohning bandalari, bir yog'och Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mehr qo'yib, u zotga Allohning huzurida bo'lgan martabalari tufayli mushtoq bo'ldi. Sizlar u zotga bundan ko'proq mushtoq bo'lishingiz kerak", dedilar. Sahobalar u zotni hayotlik chog'larida qanday ulug'lab hurmat qilgan bo'lsalar, vafotlaridan keyin ham xuddi shunday ulug'lashdi. Bu odob sahobalardan keyingi avlodlarga ham meros bo'lib qoldi. Ular masjidda ovoz ko'tarishni xuddi Rasulullohning huzurlarida ovoz ko'targandek hisoblashardi. Tobe'in va tabi'a tobe'inlar ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatda hammaga o'rnak bo'lishgan. Buyuk muhaddis mazhab boshi imomimiz Molik, Imom Molik rahmatullohi alayh Madinada yashab o'tganlar, u kishi Madinadan hech qayerga safarga chiqishni yoqtirmas edilar. Umr bo'yi Madinadan hech qayerga chiqmagan edilar. Buning sababi so'ralganda, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning muborak jasadlari bor shahardan chiqishni istamayman dedi. U kishi Madina ko'chalarida ulovda ham yurmas edi, doim piyoda yurar edi. Habibimning pok jussalari qo'yilgan shaharda ulov minishni istamayman dedi. U kishidan hadis so'rashsa, namozga qilgandek tahorat qilib, eng yaxshi liboslarini kiyib, sallalarini o'rab, soqollarini tarab, xushbo'y sepib chiqardilar. Viqor bilan astoydil o'tirib, undan keyin hadis aytishni boshladilar. Bu ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbat, ta'zim edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zikr qilinsa, Imom Molikning ranglari o'zgarib ketib, qandi bukilib qolardi. Hatto bu holat majlisda o'tirganlarga og'ir kelardi. Imom Molik rahmatullohi alayhidan Ayyub Sahtiyoniydan qachon hadis eshitgansiz deb so'rashganda, u odam 2 marta haj qilgan, o'zim men undan hadis eshitmas edim. Lekin bir kuni ko'rsam, qachon Nabiy sallallohu alayhi va sallamni zikr qilishsa, u shunday yig'lar ediki, odamni rahmi kelar edi. Undagi mana shu holatni ko'rgandan keyin undan hadisni yoza boshlaganman degan ekanlar. Imom Molik rahmatullohi alayhi hadis aytayotganlarida bir kuni 16 ta joylarini chayon chaqqan ekan. Ranglari o'zgarib sarg'ayib ketgan ekan. Lekin Rasulullohga bo'lgan hadisga bo'lgan ehtiromdan o'sha hadisni oxirigacha aytib to'xtatgan ekanlar. Vaki ibn Jarroh hadis aytayotganda hech kim gapirmas ekan. Qalam tutmas ekan. Tabassum ham qilmas ekan. Tik turmas ekan. Namozda o'tirganday o'tirishi shart ekan. Kimdir shuni qoidani buzsa, vaki kavushini kiyib ketib qolar ekan.
salaf solihlarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hurmatlaridan tik turgan holda, yurib ketayotganda yoki yonboshlab yotgan holda hadis aytishmas ekan. Qorilarning sayyidi bo'lgan Muhammad ibn Mundakir rahmatullohi alayhi Nabiy sallallohu alayhi vasallam zikr qilinganlarida odamning rahmi keladigan darajada yig'lar ekan. Jafar ibn Muhammad sertabassum hazil mutoyibaga moyil inson edi. Lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallam zikr qilganlarida rangi sarg'ayib ketar edi. Abdurahmon ibn Qosim Nabiy sallallohu alayhi vasallam haqlarida gapirsa, haybatlangandan yuzi qontalash bo'lib qizarib ketar, tili qurib qolar edi. Omir ibn Abdulloh ibn Zubayrning oldida Rasul akram zikr qilinsalar, yig'layverib, oxirida ko'z yoshi tugab qolar edi. Zuhri nihoyatda ulfat talab, xushtam inson edi, ammo Nabiy sallallohu alayhi vasallamni zikr qilishsa, sen u kishini, u seni tanimaydigan darajada butunlay boshqa odamga aylanib qolar edi. Safvon ibn Salim Nabiy sallallohu alayhi vasallam tilga olinganda yig'iga tushib ketar edi, to'xtamay yig'laverar edi, hatto odamlar uni oldidan turib ketishga majbur bo'lishar edi. Yuqorida aytilgan gaplar o'tgan solihlarimizning Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatlaridan ba'zi namunalardir. Bu silsilani juda uzoq davom ettirish mumkin. Endi o'zimizga bir nazar solaylik. Biz ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'ramiz deb da'vo qilamiz. Lekin bizdagi muhabbatni hozir aytilgan muhabbat bilan solishtirib ko'rsa bo'ladimi? Ular qaydayu, biz qayda? Shuning uchun u zotni siyratlarini o'rganishimiz, u zotni yaxshiroq tanishimiz va Alloh taolodan qalbimizga u zotga bo'lgan muhabbatni solishini so'rashimiz lozim. Iymon komil bo'lish uchun yuqorida aytilganidek Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ota-onamizdan ham, bolalarimizdan ham, jamiki odamlardan, hatto o'zimizdan ham ko'proq yaxshi ko'rishimiz kerak. Buning uchun u zotni tanishimiz, tanish uchun hayotlari bilan tanishimiz, sunnatlarini o'rganib, hayotimizga tatbiq etishimiz kerak. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tez-tez yod etishimiz, yod etganda til uchida emas, qalb tubidan, shuur bilan u zotni ulug'lab haybat va viqorlarini his qilib eslashimiz kerak. U zotni o'rniga qo'yib salovat va salomlar aytishimiz lozim. Bugungi tadbirimiz ham ana shunday xayrli niyatlar bilan qilingan bir solih amal deb Alloh taolodan umidvor bo'lamiz. Alloh taolo barchalarimizni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga chin ummat bo'lish baxtiga muyassar qilsin. U zotga Alloh taoloning salovat va salomlari bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.